Sırası ekon Miguel Kan uçur kita mal kuma geneken onasını kuma geneken yok mana şunu mana şunu kuma geneken ikinci martas ki Miguel Kan yok kese böyle eşikte ortuş ki ilaç yok eder orka eşikten bram halde lüm bulan eşikte kaytarım sokuru oğlu birinci yordam kuyruk attı. Adolat bilen yondaşasızlar degen murojaat iltimos bilen chiqyapmiz. Mana 10 kun bo'ldi avtohalokatga hali ham hech qanday chora ko'rilgani yo'q. Mana katta ko'chaga chiqish holatini ko'rsatamiz. Mana bu yerda chap tomonimizda do'kon. Menga 205 To'rayev Akmal bilan 678 Zafar bolam bir ajoyib inson edi. O'qigan, tushungan, namozxon. Mana Jamshid o'tdi katta tezlikda. Mana izidan 1 sekund rastayal bilan Migalkada gaydi. Daraxtga urilib chapga o'lib o'tgan ekan. Izidan 678 dan xodimi gay mashinasi sapirajdan protvizina ketdi. Gay xodimining mashinasi to'xtab turgan ekan, beton katvoda o'rtada pikap mashinasi turgan ekan. Meni o'ng tomonimdan Nexia 3 rusumli avtomobil o'tib ketib, tezlikda pin izimdan gay xodimi kelib turgan ekan. Assalomu alaykum, hurmatli YouTube tomoshabinlari, hurmatli O'zbekiston fuqarolari, hurmatli Shavkat Miromonovich, bosh prokuror, Surxondaryo viloyatimiz prokurorlari, Surxondaryo viloyat ichki ishlar boshqarmasi, IXHB boshlig'i Ilhom aka, sizlarga biz video murojaat bilan chiqishimizning sababi 11-iyul kuni kechqurun 9:30 va 10 oralig'idagi bo'lgan Angor tumanidagi Asadullayev Jamshid meni jiyanim ushbu avtohalokat bo'yicha sizlarga iltimosnoma video murojaat bilan shu bo'lgan holatlar qanaqa soat nechida qayerdan jo'nagani shular bo'yicha sizlarga iltimos bilan video murojaat bilan chiqyapmiz bir adolat bilan shunga qaror qabul qilib bir insonni bitta oilani musibatiga adolat bilan yondashasizlar degan murojaat iltimos bilan chiqyapmiz. Mana 10 kun bo'ldi avtohalokatga hali ham hech qanday chora ko'rilgani yo'q. Hech qanday bir o'zgarish adolat tomonida hech qanday bir harakat bo'lgani yo'q. Agar real holatda oladigan bo'lsak O'zbekistonda hamma fuqarolar teng huquqli deyilgan. Agar real holatda bitta savol bilan chiqmoqchiman sizlarga. Agar ushbu holat, ushbu avtoavariya bitta fuqaro bilan, GAI xodimi emas, fuqaro bilan fuqaro o'rtasida bo'lganda, bu yerda men jiyanim Sherda Asadullayev Jamshid avariya bo'lganda yoki boshqa fuqaro bo'lganda ham, agar fuqaro bilan fuqaro o'rtasida bo'lganda ushbu avtohalokat bitta guvoh, boringki ikkita guvohdi. Guvohligi bilan mana shunaqa mashina quvib keldi, ta'qib qildi. Bu ikinci mashina avtohalokatga uchrab avariya bo'ldi degan gap bo'lganda shuni o'zi bilan ikinci mashinga chora ko'rlar edi. Ta'qib qilgan mashinga. Bu yerda bizga fuqarolarning guvohligidan tashqari 5ta holatdan 10ta holatgacha video registratorlar mana prezidentimiz Shavkat Miromonovichning buyrug'i bilan hamma joyga o'rnatilgan video nazorat kameralari bor, mavjud. Fuqarolar tadbirkorlarning do'konlarida, yo'llardagi video nazorat kameralarida aks etgan GAI mashinasini ta'qib qilib quvib kelayotgani, GAI'ni sirena chiroqlari izmas 2 sekund oralig'i bilan o'tib ketganini isboti bor. Asl holat. Lekin bu yerda viloyat IXHB matbuot kotibi Elnur munosabat deb bir mavzu chiqaryapti yozib. Obilgayini o'zini matbuot nimasidan go'yoki GAI xodimi quvmagan o'zini xizmat vazifasi bilan Angordan Termizdan Boysun Darband yo'nalishida xizmat tekshiruvi bilan kechqurungi postlarni GAI o'ziga biriktirilgan GAI xodimlarini tekshirishda ketayotgan holatda avariyadan keyingi holatda borib, tez yordam mashinasini chaqirib, tez yordam mashinasida chaqirib GAI Angor tumanini GAI'lariga va militsiyaxonasiga skoriyaga xabar berib, go'yoki o'zini yo'lini davom etgan degan iddaoni yozib chiqargan. Surxondaryo viloyat IXHB bu asossiz chiqarilgan narsa. Sabab bu yerda shuncha tirik guvohlar turibdi. Bu yerda shuncha davlat
tomonidan o'ylab topilgan video kamera nablyudeniyalar turibdi. Qanaqasiga ko'zi bilan ko'rmagan narsani bunaqa yoritib chiqaradi. Bunga ham fikr, bunga ham o'zlaringiz fikr bildirishlaringizni so'raymiz, iltimos qilib. Yana holatda shu GAI mashinasini 678 VSV Hasanov Zafarga biriktirilgan body kameralarni Obilgaydan iltimos qilamizki, Respublika GAIdan iltimos qilamizki, ushbu kameralarni uni mashinasidagi bo'lgan kamerani, o'zidagi body kameralarini ham shu o'sha kungi 11-iyul holatdagi soat 9:30 bilan soat 9:45 da uje avtohalokat bo'lgan 10 minut oralig'ida bo'lgan. Buni quvgan masofasi ham uzoq emas, sababi 7-8 km oralig'ida quvib borgan. O'sha vaqt mobaynini kameralarini ko'tarsa unda ham aks ketgan. Agar buncha himoyat qilyapti Obilgay o'zini fuqarosini, ha qarg'a-qarg'an ko'zini cho'qimaydi degan maqol bor. To'g'ri, himoya qiladi u o'zini xodimi, hamkasbi. Lekin agar o'sha kamerani o'sha vaqt oralig'ini o'chirib yormagan bo'lsa, shu o'chirishga ulgurmagan bo'lsa, uni o'chirganligiga ham javobgarlik bor menimcha kamerani. O'shani ko'tarishlaringizda adolat bilan shuni surishtirishlaringizni so'raymiz. Bu bir. Ikkinchidan, o'sha matbuot kotibi Elnur aytayaptiki, voqea joyidagi avariyani xabar berib rayonda GAI xodimlariga, militsiyasiga, skoriga xabar berib, yo'lda davom etdi deyapti. Biz ushbu holat bo'yicha sizlarga video taqdim qilamiz. O'sha mahalla Qorasuv fuqarolar yig'ini deydi, qishloq. O'sha yerda xalqi kelib to'xtagan holatida kameraga olgan GAI'ni 678 mashinasini kameraga olib, mana kay, mana shu haromi quvib keldi degan video zapislar bor. Xalq mashinasidan tushirib olgan, sug'urib, o'sha GAI'ni sen bitta odamni hayotiga zomin bo'lding, qayerga qochyapsan degan. Bu yerda aytilyaptiki, ketgan Boysunga deb. Bunday bo'lmagan, bu yerda yolg'on bo'lyapti. Buni yolg'onligini isboti GAI o'zini rayonda ichidan ikkita GAI Surxondaryo viloyati YHXBni shu tarbiyaviy ishlar bo'yicha mo'vini Akmal To'rayev bilan Angor rayonini ichidan supermarketni yonidan Angor rayoni madaniyat uyini yonidan o'tgan kameralari bor. O'sha o'rtaliqda To'laganov Sodiq degan bizning jiyanimiz bo'ladi. Uni to'xtatib, tanishligi uchun GAI uyga kirgan. Karantinni vaqtida ko'chada yurma degan. U holatni men ham eshitganman. Sababi o'sha Sodiqni to'xtatgan joy bizning uyimiz, ko'chamizning boshi. Sherda Akmal To'rayev o'zi ham aytgan, jiyaningizni to'xtatib uyga kirgizdim. Men quvmaganman jiyaningiz degan. Men telefonda gaplashganman. Buni ham sizlarga tashab eshittirib beramiz. O'sha holatlarni vaholasa har bir aytayotgan jumlalarimiz voqeani har bir holatida o'sha gaplashilgan videolarni o'sha ichiga qo'yib boramiz xudo xolasa. Shu yerda Akmal aytayapti, men jiyaningizni to'xtatib to'lagan Sodiqdi, ikkinchi jiyanim. Uyga kirgan uka, karantin vaqtida ko'chada yurma, ogohlantirib kirgizdim deyapti. Bu holatni men eshitganman, sababi bizni o'sha Sodiqdi, to'lagan Sodiqdi to'xtatgan joy bilan bizni uyimizgacha 100 metr chiqmaydi. Bu yerda sirenasini yoqib to'xtatgani nosida mikrofoni kalonkasida hurmatli haydovchi avtomashinani chekkaga oling. Karantin qoidalarini buzyapsiz deb to'xtatgan. Endi biz bu holatni keyinchalik bildik, bu Sodiq ekanligini. Bular rayonda ichida yurib, shu karantinda yurgan mashinalarni to'xtatib, ogohlantirib yurgandi. Ushbu holatni ham men eshitganman uydan turib. Bizni hovlida, men tashqarida karavatda bo'lganman. Shunaqa holat bo'yicha jiyanim Jamshid soat 9:30 atrofida uydan chiqyapti. Bir o'rtog'ini olib kelish uchun, mana o'rtog'i ham sherda. Telefon qilib o'rtog'iga chiqqan. Seni olib kelaman, maslahatimiz bor. 14-iyul kuni jiyanim tug'ilgan kuni 21 yoshda edi, shu tug'ilgan kunni maslahatini qilamiz o'rtoqlarni yig'inini deb bu o'rtog'ini chaqirgan telefonda. Chiqib turgin, boryapman deb. O'rtog'i chiqib uyini oldida chiqib turgan holatda Jamshid o'tib ketyapti. O'rtog'i telefon qilyapti, nimaga to'xtamading desak,
Ay körmeyipsen mi? Özünü yakın ortağı için mi hakaret kıyıyor? Ay körmeyipsen mi? Falanca izimden gayet kuvup kele yaptık dedi. Bu ortağı gayet kuvganını körüp, hani özüyem olsuzlara gayet verirdi. Gayet kuvganını körüp, kendi tohtap kola yaptı. Şu bilen 21.38'daki halatta, biz bunu avariyadan keyin, balinsaga jiyanimiz tushgandan keyin, uje olamdan o'tdi degan xabar bo'lib, uyiga javob bergandan keyin, o'sha holat bo'yicha yo'llardagi video kuzatuv kameralarini ko'tarib, shularni ular o'chirib tashlamasin degan maqsadda ulardan oldin harakat qilay deb men chiqqanman o'zim. Borib, eng birinchi holat yangi shahar to'yxonasi. O bizga tanish bo'lgan qarindoshimiz, yaqinimiz borib iltimos qilib shunaqa bo'ldi, jiyanimizni gaylar qo'ygan olamdan o'tdi deganimizdan keyin bizga ruxsat berdi. 9:30 ga dagi holatni qaytarib ko'rdik. 21:38 da o'tgan Jamshid katta tezlikda. Biz uni video kompyuterdagi grafikasida sekinlashtirib ko'rsatadigan holatlar bor. Tez o'tib ketgan holati ham bor. Avval birinchi holatda tez o'tib ketganini o'sha o'zini oddiy doimiy holatida kameraga olganmiz. Katta tezlikda o'tganini ko'rasizlar. Izidan 2 sekund 2 soniya izmazligida GAI xodimi o'sha 678 Zafar Hasanov izmaz o'tib ketgan, quvib ta'qib qilib. Lekin bu aytayaptiki, necha minutdan keyin Obilgay matbuot xizmati yozayaptiki o'zini munosabat nimasida. Avariyadan keyingi holatga yetib keldi degan. Quvib o'tib ketyapti. Undan keyingi holat. To'yxonadan keyin Musirov Shuhrat aka tadbirkorga tegishli avtomobillarni yuvish, nima deymiz, ustaxonami, moykami, xizmat ko'rsatish, xullas. U ustaxonada ham xuddi o'sha video 21:38 u ham. Chunki to'yxona bilan ikkovini o'rtasi 100 metr, 200 metr rastayani oraliq masofa chiqishi mumkin. O'zlaringiz bilasizlar, katta tezlikda kelayotgan mashinaga 200 metr yo'lni bosishga 1 soniya, 2 soniya vaqti o'zi yetib ortadi. Ikkinchi holat bu. Ikkita video kuzatuv mana real ko'rsatib turibdi, quvib kelayotganini. Buni qanday tushunish mumkin endi hozir quvmadim degan iddao qilayotganini matbuot xizmatida ham u GAI xodimini ham. Lekin To'rayev Akmalga men birinchi holat bo'yicha hali aniq bo'lmagan holatda rayonni ichidan ikkita mashina quvib chiqib ketibsizlar. Ikkoving quvib jiyanimni avtohalokatga uchratding. Jiyanim senlar sababli olamdan o'tdi. Jiyanim o'ldi deganimda Akmal To'rayev aytayaptiki, aka, mana shu M39 yo'lida O'ral aka degan bir akamiz bor. Shuning do'konida ko'chada suv sotadi. Men shu yerda to'xtab qolganman. Men Zafar quvib ketganini isboti bu. Men to'xtadim, deyapti. Demak, ikkinchi mashina quvib ketgan. Birinchi mashina desak, chunki oldinda Hasanov Zafar bo'lgan, Akmal izidan chiqqan. U gapida to'g'ri quvmaganligi Akmalni mayli quvmadi deylik. Unga isbot yo'q Akmal quvganligi. Sababi mana shu Sharq Guli mahallasidan M39 katta trassaga chiqish holatda ham Jamshid chiqib o'sha katta ko'chadan jiyanim Jamshid chiqib katta ko'chadan mashinani burib olayotgan holatida mahallani ichidan chiqib kelgan Zafar. U yo'ldan mashinani burib olayotganini ko'rib, bu sherga uje buni quvishga sherdan boshlangan holat to'xtat degan, ya'ni hay bu yoshlik degan, boshqa qo'rqgan, karantinda yurish mumkin emas, mashinam jarima maydoniga yopadi degan qanday tushunchalar bilan o'ziga ayon endi. Shu bilan qochgan, bu o'zidan quvib boshlayap sherdan. Gideta bu 35-36, 21-35, 21-36 oralig'ida boshlangan quvish. O'shanda holat bo'yicha GAI xodimining yonida Mahmudov Farhod ismli yana bitta GAI bo'lgan. Ko'zida ko'zoynagi bor. Gavdasi gavdali, videoda u ham bor. Bu to'xtayaptida o'sha Mahmudov Farhodni tushirib, voqea avariya bo'lgan joyga yordam ko'rsat deb to xalq yig'ilguncha
Halk ucu şehirde köçede ötürgen bugün, ucu bir deyende şehirde yığılgen halk. Halk buna yapışkenim. Gayi Hasanov maşinasını haydab kiti yaptı, yani yolda devam etip. Haydab kiti yaptı da, şimdi sizlerden yine şehirde ortada bitti iltimasımız var. Hurmatli Shavkat Muromonovich, Surxondaryo viloyat ichki ishlar boshlig'i, YHXB boshlig'i Ilhom aka sizlardan iltimos. Bu o'rtaliqda Qarasuv kanali bor, ko'prik. Ko'prikda doimiy qo'riqlash xizmati, ichki ishlar xizmati bor. U yerda ham kameralar mavjud, ko'prik xavfsizligi uchun qo'yilgan kamera. U kamerani ham ko'tarsalaringiz, o'sha 21 40 21 43 holatida soatda avariya hosil sodir bo'lgan bo'lsa, o'sha 21:45, 21:50gacha bormagan holatda Hasanov Zafar ko'prikdan o'tib, Yangiobod chorraha deymiz, Yangiobod darvozadan mashinasini razvorot qilib, qayrilib yana voqea sodir bo'lgan joyga qarab kelyapti. Qarab o'zini yo'li bo'yicha. Endi bu olganda qarama-qarshi bo'ladi. Avtoavariya yo'lning o'ng tomonida, bu chap tomon bilan kelayotgan bo'ladi. Shu yerda kelganda xalq o'rtadagi barderdan sakrab, g'ayni to'xtatib olyapti. Sen haromi bitta odamni umriga zomin bo'lding, yana qochmoqchisan deb mashinadan tushirib olgan. Aytishlaricha kimdir bir ikki shapaloq urgan degan gap bor g'ayni. Endi biz uni u holat ko'rmaganmiz, lekin qishloqdi bolalar aytib turibdi. Biz mashinadan sug'urib oldik, g'ayni tushirib oldik deb. 21:43 21'dan 43 dakika ötkende Töraev Akmal zamnachanlik aytayapti. Matbuot aytayapti. Hasanov Zafar bilan Töraev Akmal bir qancha daqiqalik masofada izmas ketayotgan bo'lgan. Ushbu holatda Töraev Akmal yetib keldi holatga. Töraev Akmal skori chaqirib, skorini o'zi sapravojlat qilib Angor tuman shifoxonasigacha olib kelgan. Uni biz bilamiz, tan olamiz. Uni o'zi ham aytgan, menda zapislari bor. Aka, o'zim olib keldim jiyaningizni shifoxonaga degan. Uni ham eshitasizlar. Taqdim qilamiz. O'sha holatda 21:43 da deyapti To'rayev Akmal. Men suv ichib turgan joyimda, do'konda menga ratsiyadanmi yoki postdanmi qayerdan xabar bo'ldi dedi. Men aytayapman, senga Hasanov Zafar telefon qildimi deyapman. Qub kelayotgan mashinam avtohalokatga uchradi. Kelib, shunga yordam ko'rsating degan nima bilan telefon qilgan. U aniq sababi 21:43 da deganini Akmalni o'zi ham aytgan. Undan tashqari ham sizlardan iltimos qilaman. Hasanov Zafar bilan To'rayev Akmalni qo'lidagi telefoni. Hasanov Zafarning nomeri 91lik 231 7007 raqamini va To'rayev Akmalni 97lik 530 6106 raqamini birovniki Beeline kompaniyasi, birovniki UMS kompaniyasi. Shu ikkovini detalizatsiyalarini chiqarib, o'sha holatda gaplashganini 21:43 da menda ma'lumot bor, ular 14 sekund gaplashgan. Endi men u ma'lumotni fakti yo'q. Lekin gaplashilgan. Sizlar ko'tarsalaringiz chiqadi, sizlar faktni sizlar adolat bilan chiqarib berishlaringizni so'raymiz. Endi detalizatsiyani kompaniya beradimi, bermaydimi degan savolga agar IB, Ichki ishlar boshqarmasi, prokuratura so'rovnoma bersa, aloqa xati kompaniyalari ular bermagan taqdirda mana shu ikkita g'ayib fuqarosi o'zini pasporti bilan borib qo'lida biriktirilgan telefon raqamini detalizatsiyasini chiqarib ber desa fuqaroni o'ziga kompaniya beradi, muammosi yo'q. Bu tashkilotlarga bermagan taqdirda ham buni ham inobatga olasizlar degan iltimos bilan chiqamiz. Yo'llarda Qarasuv mana Talimaron chorrahadan o'tganda Sherobodga qarab ketishdi. Mana shu yangi shahar to'yxonasidan o'tganda yo'lni chap tomonida Termizdan Sherobodga qarab ketish bo'lsa chap tomonda bo'ladi. Sheroboddan Termizga qarab kelish bo'lsa yo'lni o'ng tomonda Simyog'ochda ham rayonni o'zini xavfsizligi, avariyalar, qanday holatlar uchun qo'yilgan kuzatuv kamerasi bor. Uni ham ko'tarsalaringiz Qarasuv ko'prigidagi
kamera bilan qo'shib, unda ham aks etgan. Agar fuqarolardiki, to'yxonalardiki, o'sha kunni o'zida tumanning ichki ishlar bo'limi endi boshlig'i borganmi yoki o'sha Talimaron chorrahaga biriktirilgan uchastkoviy militsiya borganmi to'yxonaga borib nimaga kameralarni berding degan gap so'z qilgan. Qishloqda kameraga tushirgan bolalarini ham bitta ikkitasini qo'rqitib, qo'pol bo'lsa ham orqangga dubinka tiqaman degan nima bilan bir ikkita videolar o'chirilgan. U bolalar qo'rqayapti, bizga aytmayapti. Lekin u bor, real holat. Shularni inobatga olishlarini so'raymiz, iltimos qilamiz, ham talab qilamiz O'zbekistonda hammani haq huquqi tengligini hisobga olgan holatda ham talab qilamiz. Sizlardan iltimos, adolat bilan shunga qaror chiqarib, qonuniy chora ko'rishlaringizni so'raymiz, iltimos. Assalomu alaykum. Men marhum Asadullayev Jamshid sinfdoshi bo'laman. O'sha kuni menga telefon qildi. Ko'chaga chiqqan, seni olib ketaman deb. Tug'ilgan kunini maslahat qilmoqchi edik. Mayli dedim, magazin yoniga kelib turgin dedi. Chiqib borayotgan edim yo'lda. M39 magistral tak ko'rdim. Vankendan chiqib bordi. Chiqib bordi, izidan ikkita gay qo'y borayotgan edi. Keyin telefon qildi menga. Orqamdan ikkita gay xodimlari quvib kelyapti dedi. Men aytdim, sekinroq haydaginda dedim, bironta dedim, ko'chaga kirgan dedim. Shundan keyin bo'ldi, telefonni qo'ydi, keyin telefon qildim, ko'tarmadi. Keyin telefon qildim, o'sha yerda voqea joyida yuz bergan odamlar ko'tardi. Avariya bo'ldi, kengizlar dedi. Keyin biz bordik. Sinfdoshimni chaqirdik va birga bordik. Mana shu hurmatli YouTube kanalida ko'rayotgan O'zbekiston xalqi, fuqarolar, sizlardan iltimos qilamiz. Mana shu holat ketayotganimiz jiyanim Jamshid Asadullayev hozir uyidan chiqib ketayotgan yo'l. O'sha kungi holat 11-iyulda. Mana shu yo'l bilan chiqib boryapti. Do'konga boyagi o'rtog'ini olgani ham bir do'konga kiraman degan niyat bilan chiqqan bo'lgan uyidan. Bu yerdan boya aytilgan 9:30 da jo'nadi degan vaqtda mana shu yo'lakda chiqqan. Bu yerda mana joziba to'yxonasi bor. Bunisi mana bu yerda birinchi Jamshidni o'zini gaylar bo'lmagan holatda o'tgan mana bu xaladinlik muzlatgich tadbirkorlarga tegishli. Mana shu yerdan 9:30 holatida o'tgan. Ana u boya men hovlida kravatda gaylarni sirena mikrofonda hurmatli haydovchi avtomashinani to'xtating deb to'xtattirgan joy mana shu yer. Bizning uyimiz mana bu chapdagi ko'chada joylashgan 6-chi uy. 100 metr chiqmaydi shu yerda. Shu yerda eshitilgan jiyanim To'laganov Sodiqni mana shu yerda to'xtatib uyinga kirgin deb To'rayev Akmal karantinda ko'chada yurmagin deb uyiga kiritgan. Uni menda telefonda zapisi ham bor. Shu holat mana shu yerda bo'lgan. Bu yerdagi do'konda mana bu chapdagi uyda yashaydigan yangamiz mana yashil uyda. U ham ko'rgan gayni to'xtatganini, gayni quvib ketganini. Mana bu do'kon rayonda ichidan Sharqguli mahallasidan M39 yo'nalishiga chiqish katta ko'cha. Shu yerdan Jamshid chiqib, katta ko'chadan mana bu yerdan qayrilib oladi Jamshid. Bu yerda to'g'riga chiqib, betonkaga qarab chiqib, qayrilib olish mumkin emas. Jamshid o'sha holatda qayrilgan bu yerda. Kamerada holat bor. Mana do'konni kuzatuv kamerasiga tushgan holati bor. Jiyanim Jamshidda. O'sha holat
aks etken bu videoda. İkide kuzatın kamerası var. Dokondu. Birincisi Şark Gülü mahallasından çıkıp gelişti. Körsatadı. İkincisi Katta M39 yolunu körsatadı. Şark Gülü mahalladan çıkıp geletken holat tüşüredigen kamerada avtomaşinanı Camşit Asadullayev ciyanımdı. Moşinasını nuru tüşken. Qanday holatda burilib olgan, katta ko'chadan chiqib burilib olib u do'konga kirmoqchi bo'lganda to'xtashga. Orqaga qaytib ham o'rtog'ini mindirish kerak bo'lgan. Sherdan quvib ketganida o'rtog'i to'xtamading degan, meni gaylar quvyapti deb o'rtog'iga aytgan holat sherdan boshlangan. Ko'rmayapsanmi, gay quvib ketyapti meni degan. Shu holatni kamerasi bor, uni ham sherdan quvib chiqib ketganini sirenalarini ko'rasizlar. Xohlasa o'zlaringiz xolis baho berasizlar. Hurmatli yurtboshimiz Shavkat Miromonovich, sizdan iltimos, siz aytgansiz O'zbekiston har bir fuqarosi, har bir farzandi meni farzandim, meni himoyamda degansiz. Iltimos, akam Asadullayev, Rashid akamni, yangam, opam Davlatova Norxolda, qolaversa butun bizda avlodimizda shu musibatini oydinlashtirib, adolat bilan chora ko'rishga yordam berishlaringizni iltimos qilib so'raymiz sizdan. Mana hozir endi keyingi holatlar quvib ketgan yo'nalishi, ikkinchi mashina To'rayev Akmalda to'xtab qolgan do'konini yo'lda to'xtab suv ichishga to'xtadim degan video zapislari, menda diktofon zapislari bor gaplashganimda. Ularda ham ko'rasiz, u haqiqatdan ham To'rayev Akmal to'xtagan u yerda, videoda ham quvib o'tgan videolarda ham yo'q. To'rayev Akmal u do'konda to'xtaganini, o'ralakani do'konidagi kamerada bor Akmalni to'xtaganligi to'g'risida. Biz shu Zafarni quvganligi va shu o'limga sababchi bo'lganligi to'g'risida iltimos bilan chiqamiz. Men o'sha kungi holatda Hasanov Zafarga video kameralarni borib tushirib kelgandan keyin qo'ng'iroq qilganman. Menga oldindan tanish Hasanov Zafar. Oldindan biz u bilan salom alek, aka-ukamiz. Shunday holat bo'lgani uchun men unga bemalol o'zim telefon qilganman. Mana bu yerda ko'rinadimi kameralaringizga, mana bir qancha gaylarda raqami bor. Bu yerda mana shu, mana ikkinchida turgan gayi, mana Zafar gayi 678 deb yozilgan. Ko'rinyaptimi tinoqligi sizga? Menda nomerlari bor buni. Men telefon qilganman. Sen qayerdasan? Aka, men sizni hurmat qilaman. Hurmat o'zini yo'lda. Hurmat qildi degani birovni quvib o'ldirsin degani emas. Hurmat, men hurmat masalasida sizga telefon qilganim yo'q. Keling, qayerdasiz? Angorda. Xohlasangiz Angor tumani ichki ishlari bilan, xohlasangiz viloyat gayi bilan, xohlasangiz UD bilan xavfsizligingizni ta'minlab keling. Birov-birovni o'ldirmaydi. Sizni hech kim urib o'ldirmaydi. Lekin aybingizga iqror bo'lib keling, biz kechirimli avlodmiz, kechiramiz. Deganimda yo'q, men quvmadim deb turib olganda, lekin audio zapislari bor. Hasanov Zafar bilan gaplashganimda ham uni ham taqdim etaman, sizlarga buni qo'yib beraman. Eshitasiz o'zlaringiz. Shunday holatda o'zi ham oxirida bagi sukut alomati rizo degan maqol bor, o'zi ham jim bo'lib qolgan, o'zini aybida u. O'sha holatda 11 iyul kuni kechqurunda deyapti, To'rayev Akmalda ham Hasanov Zafarda ham kelib moshinasi tekshirilgan, analiz qon tahlil olingan, ichgan ichmaganligi to'g'risida deyapti. U menda yo'q, prokuraturada ichki ishlarda bo'lsa kerak, agar qilingan bo'lsa. Menda bitta savol tug'iladi. Agar bu quvmagan bo'lsa, nima holatda aybi bo'lmagan gaylar kelib nazoratdan o'tkazilib, mashinalari tekshirilgan?
Bu özü ularda aybi borligini, aybini yapışı için kılıngan halat. İkinciden biz balnitsadagi holatda shifoxonada turib ichki ishlar organlariga aytganman, chaqiringlar. Qaniki avtoavariya bo'yicha bironta gayi yo'q. Qaniki ichki ishlar boshlig'ini, Angor tuman ichki ishlar boshlig'ini familiyasi bilmadim, ismi Murod. Kesin holatni bizga gayin chaqirib versin deganimda hech qanday hech kim gapirmagan. Ertasi kungi holatda biz jiyanimni oborib ko'mish marosimlarini o'tkazib kelganimizda menga Angorda nachalnik milisasi o'sha voy aytdim familiyasini bilmayman Murod telefon qilyapti. Aka bir ko'rishimiz kerak. Siz bilan gaplashishimiz kerak. Aytdim ki men mana shu janaza xonadaman, maraka xonada. Kelgin gaping bo'lsa shu yerda gaplashamiz. Desam yo'q, yo'qda gaplash bo'lmaydi. A nima qilay desam ichki ishlar bo'limiga, milisa xonaga keling deyam. Men aytdim bitta savolim bor. Kechagi holatda men necha marta milisaga, sen qo'l ostingda xodimlaringga aytdim, necha milisani chaqir deb. Sen kelmading-ku, gaplashish niyating bo'lganda kecha keldi desam, balnitsaga borish meni vakolatimga kirmaydi, meni zimmamda ish emas, men xodimlarim borgan deyapti. Qandaqasiga uni rayoniga tegishli bitta fuqaro avtohalokatga uchrab, gayi xodimini aybi bilan olamdan o'tib o'layapti-yu, milisa nimaga meni vakolatimga kirmaydi deyapti. Hurmatli Shavkat Miromonovich, hurmatli ichki ishlar vaziri, sizdan iltimos qilamiz. Ham talab qilamiz. Bunaqa o'zini mas'uliyatiga, o'zini vazifasiga sovuqqonlik bilan. Mayli, o'lmaydigan holat bo'lganda avariya bo'pti, fuqaro o'lmadi degan holatda mayli bormasligi mumkindir. Yana ham men uni qonuniy nimasini bilmayman. Balkim u aytganiday borish uni vakolatiga kirmar. Lekin menga nima sababdan ertasi kuni telefon qilyapsan? Bo'lmasa nimaga seni vakolatingga kirmasan? Nimaga men bilan hozir gaplashmoqchisan desam, Abdullaga kering gaplashamiz deydi. Men aytdimki, hurmatli boshliq dedim, meni ham sizni milisa xonangizga borib, sizga savol javob qiladigan aybim yo'q. Men ham hisoblamayman. Sizni oldingizga borib, siz bilan savol javob qilishda men ham o'zimga ma'qul ko'rmadim. Men bormayman. Gapingiz bo'lsa, maraka xonaga keyin gaplashamiz. Men sizga milisa xonaga borib savol javob beradigan ish qilganim yo'q dedim. Siz kecha kelganingizda mana shu vaziyatga bosh bo'lganingizga, men ham bosh ustiga sizni oldingizga borib, siz bilan savol javob qilardim dedim. Sabab bu yerda Hasanov Zafar bilan ichki xizmat tekshiruv o'tkazishlaringizni iltimos qilaman. Hasanov Zafar bilan bizning rayonimizda milisasi Murod qarindoshlik. Ammo xolavachchami, ammavachchami yaqin qarindosh. O'shani yo o'shani yopish maqsadida Qarasuv qishlog'idagi bolalarga bosim bo'lgan, orqangga dubinka tiqaman degan uchastkovoyi. O'shani yopish uchun nimaga kamerani, kuzatuv kamerasini berding deb Yangi shahar to'yxonasiga ichki ishlar xodimlari borgan. Bu ham adolat bilan bunga ham xulosa bir qarorga kelasizlar degan iltimos bilan chiqamiz. Mana shunaqa holat bo'lgan. Hozir endi mana yo'limizda davom etamiz. Mana shu Sharq Guli mahallasidan chiqamizda o'sha avariya bo'lgan voqea joyiga boramiz. Yaqda ham mahalla qudrat shu mahalladagi avtohalokatga bo'lgan odamlar, fuqarolar ular bilan ham suhbatlashib, voqelikda yo'ldagi kameralarni ko'rsatamiz, qayerda kamera borligini. Ularda ham qayerdan video nimalarni olganlarimizni ko'rsatib o'tamiz sizlarga. Yana hurmatli O'zbekiston fuqarolari shu videomizni ko'rayotgan YouTube kuzatuvchilari sizlardan iltimos qilamiz shu megabaytlaringizni ayamasdan voqeamizni, holatimizni
bizde dardımızda oxiri geçe körsələriniz. Bunga baho komentari yozib fikrlaringizni bildirsalaringiz iltimos xursand bo'lardik. Bir oilani musibatiga sherik bo'lgan holatda adolat bilan xolisona bir fikr bildiringizlar, sizlardan iltimos qilamiz. Katta rahmat. Videomiz yana davomini olamiz, davomini ham ko'rasizlar. Men Damas'ta orqasidan kelayotgan edim. Bu yerdan chiqdi-da ikkita gay quvib ketdi. Gay xodimlari. Qayerdan quvib ketdi? Mana bu yerdan. Razvorat qo'layotgan edi. Ha, razvorat qo'layotgan edi. Keyin ikkita dan xodimlari keldi, quvib ketdi sizdan. Keyin menga telefon qildi. Quvib ketyapti men dedi. Sekinroq haydab, bironta ko'chaga kirgan dedim. Bo'ldi, keyin telefon. Hurmatli videomizni ko'rib tomosha qilib turgan YouTube a'zolari, sizlardan mana katta ko'chaga chiqish holatini ko'rsatamiz. Mana bu yerda chap tomonimizda do'kon. Ana tepada kameralar mavjud. Ikkita holat. Shunda mana shu yo'nalish Sharqgul mahallasidan chiqib kelyapti. Asadullayev Jamshid. Chiqib kelib, mana bu yerdan katta ko'chaga chiqib razvorot qilish taqiqlangan. Chiqib kelib mana o'ngdan chapga qarab razvorot qilyapti. Asadullayev Jamshid videoda bor. Razvorot qilib mahallaga mayorga to'xtab do'kondan narsa olish kerak bo'ladi, ham o'rtog'ini mindirish kerak bo'ladi. Shu holatda ichkaridan mahalladan gay chiqib kelyapti. Mana mahallani ko'rsatsalaringiz. Mana bu yerda ana Isuzu turibdi, mana Damas kelyapti. Mashinalar turgan holatda bu yerdan gay kelyapti. Bu yerdan qayrilib olish holati narushenya. O'shani qoidani buzdim deb qo'rqayapti-da. Mana shu qayrilishda kamerani ikkinchi nazoratida, bu yerda ikkinchi kuzatuv kamerasida mashina farasini yorug'ligi tushgan. Qayrilib mana shu M39 bo'yicha avariya bo'ladigan holatga qarab qochyapti Jamshid. Shu yerda farasini mashinani o'zi ham bor. Avval mashinadan oldin farani yorug'ligi qanday qayrilib olganligini ko'rishlaringiz mumkin. Izidan gay xodimini chiqib quvib ketganligi sirenalari bilan hamma narsa mavjud. Hozir endi davomini ko'rasizlar. Davomini olamiz. Mana hayda yurdi. Hele gay chiqib kelyapti, hele. Hele guvohlarni qarang, hele devor chetiga yugurib kelyapti. Shularni ham tushunib olish. Zerkan xotin kechirimni qilib yuborib yozib berdi, tergovchilar kelib urdi. Nima demoqchi? Ikkinchi gayimmi? Ha, ikkinchi gayim. Hele ayolni qarang, yugurib kelyapti, hele ana. Mana ikkinchi gayim. Bu mana ikkinchi gayim. Bura abizgacha yugurib chiqib ko'rgan ekanda sizdan qaradik. Ha, chop yo'q. Ana shopalar topish kerak, ha? Yo'la uyimanadi, u shuna gap topish kerak. Haqiqatdan chop yo'q ekan, qarang. Lekin mana bura sarajam qurmoqchi-da. Gay mana shu yerdan boshlab endi qani ketib qoldi. Boshlaydi bu. Nimaga iminni gay kelayotganini qayerdan bilgan? Shu yerdan burib olyapti-da, qarab turibdi-da, gay kelganiki bu yerdan qochyapti. Assalomu alaykum. Abiz yo'lda do'konda o'tirgandi, 205 Lacetti gay xodimlari keldi. Akmal katta ikkita Akmal nashali xodimlari, o'shalar kelib, bittasi do'konga kirdi. Flash suv energetik ichimligidan olib, shu yerda ko'chaga chiqdi, mashinasiga o'tirib chiqib ketdi. Undan oldin 678 Lacetti avtomobili o'tib ketgandi. Yangi shahar to'yxonasi Talimaron chorrahaga
kelyapmiz, mana shu yo'nalish bo'yicha quvib ketgan. Bitta bu yerda olingan birinchi videomiz. Mana bu yangi shahar to'yxonasi. Hurmatli videomizni ko'rib kuzatib borayotganlar bir ko'rsalaringiz, mana shu yangi shahar to'yxonasi. Mana shu yerdagi nimadan olingan birinchi kuzatuv kamerasidagi videodan olganmiz shu yerda. Uni orqa tomon o'saysiz, yangi shahar to'yxona. Mana yangi shahar to'yxona, yaqinlashtirsangiz, stoykada kamera turibdi, qarang. Mana shu arka oyna bor mana, dumaloq. Kamera. Nuqta ko'rdingiz, mana yaqinlashdi, yaqinlashdi. Hurmatli videomizni ko'rib tomosha qilib turgan tomoshabinlar, mutasaddilar, ichki ishlar xodimlari, prokuratura xodimlari, sizlardan iltimos, mana bu holatimiz, bu yerda mana kamera Qalamaron chorrahadagi O'ralakani zapchas do'konida qo'yilgan o'rnatilgan kuzatuv kamera. Bu yerdan mana shu mana M39 katta trassa voqea joyiga qarab o'tib ketish holatini kameraga tushgan. Hozir u kamerani sizlarga havola qilamiz. Hozir uni ham ko'rasiz. Mana hozir chap tomondan gayni quvib kelayotgan ko'rinadi. Mana Jamshid o'tdi katta tezlikda. Mana izidan bir sekund rasta yani bilan migalkada gayib o'tdi. Hurmatli Shavkat Miromonovich, hurmatli respublika prokurorlari, rayon tumanimiz, viloyatimiz prokurorlari, ichki ishlar, Surxondaryo viloyat. Sizlardan iltimos, biz mana hozir Talimaron chorrahasidan o'tganda yo'lda turibmiz. Boya boshda ham aytgandik, boshdagi videomizda Talimaron chorrahadan o'tgandan keyingi simyog'ochda stolbada turgan video kuzatuv kamerasini ham ko'tarishlaringizni iltimos qilgandik. Biz hozir mana shu yerda turibmiz, kameraning yonida mana chap tomonimizda stolbada kamera turibdi. Mana shu kamerani ham 11-iyul holatini ko'tarib shu 9:38, 9:40 dagi holatni ko'tarsa, bu yerda ham quvib o'tib ketganligini videosi turgan videoga olingan holati bo'lishi kerak. Agar o'chirib yo nimadir bo'lib yo'q bo'lib ketmagan bo'lsa, qandaydir holatlarda o'sha ham bu yerda aks etgan videosi bor. Hozir voqea joyiga, avariya bo'lgan joyga qarab yuryapmiz. Mana yo'limiz shu yoqqa. Mana bu yerda o'ng qo'lda propan zapravka bor, yo'lning o'ng tomonida. Mana ko'ryapsizlar. Men voqea joyiga avariyada kelib izidan keyin balnitsaga olib ketdi deganda. Mana shu beton, mana to'siq, betonni oling. Mana beton to'siq. Mana shu yerga men avariya joyidan qarama-qarshi yo'nalishda kelganman. Mashinadagi video registratorni qo'parib olib, balnitsaga qarab yurganimda mana shu yerda menga 205 To'rayev Akmal bilan 678 Zafar menga qarama-qarshi ular Angordan Sherobodga qarab keldi. Men voqea joyidan Angorga balnitsaga qarab kelganman. Matbuot xizmat, viloyat matbuot xizmatini yozishicha matbuotda GAI Hasan Zafar avariya holatini xabar berib, Angor rayon dan xodimlariga
tez yordamga xabar berib o'zini yo'lda davom etgan deb iddao qilyapti. Avariya holati 9:42, 9:45 ular oralig'ida bo'lgan bo'lsa, menga jiyanim To'rayev muhridan telefon qilib Jamshidning mashinasining nomeri qanaqa seriyasi dedi. Men Z900GA75Z900GA deganman. Bo'lmasam avariya mana 205 mana akmal ketyapti. Yonimizda mana o'zi ham. O'shanda holatda menga bular qarama-qarshi kelgan. Menga 10 dan 12 minut o'tganda To'rayev Muhriddin menga telefon qilgan, avariya bo'ldi deb. O'sha holatda men 2 minut yo 3 minut oralig'ida yetib kelgan bo'lsam, avariya joyiga 3-4 minut turib, video registratorni qo'parib, balnisaga qaytishimgacha boringki, 10 dan 20 ta yoki 25 ta o'tganda bular Angor rayonidan chiqib kelyapti. Voqea joyiga qarab To'rayev Akmalam menga aytgan, men balnisaga oborib, keyin shu voqea joyiga qarab qaytdim, balnisaga topshirib, ukol dorilar kerak bo'lsa, aptekadan olinglar, men o'zim hisob kitob qilaman deb doktorlarga aytdimda qaytdim deyapti. To'rayev Akmalni Angordan qaytishi mayli, unga bizda e'tirozimiz yo'q. U o'zi ham aytib turibdi, video menda telefonimda zapislari bor, gaplashganim To'rayev Akmal bilan. Gap Hasanov Zafarda voqea joyidagi avariyani xabar berib, yo'lida o'zini xizmat tekshiruvi bo'yicha Boysun Sherobod yo'nalishiga qarab ketgan deyapti. A u qanaqasiga 9:43 ta, 21:43 ta, 45 ta avariya bo'lgan bo'lsa, 10:30 rayonni ichidan chiqib kelyapti-ku. Bu ham matbuot xizmatini yolg'onligini, yolg'on asossiz narsalarni yozayotganligini bitta isboti deb o'ylayman. O'sha body kamerasi mashinasidagi kuzatuv kameralarini ko'rsalaringiz, men qarama-qarshi protiv dvijeniya balnitsaga qarab kelayotganimni betonning yoniga stretch kelganimiz, u ham To'rayev Akmalda ham, Hasanov Zafarda ham video kamerasida mavjud. Agar o'chirib yubormagan bo'lsa, shuni ham ko'tarib, shuni ham bir baho berishlaringizni so'raymiz. Voqea joyiga keldik. Mana hozir voqea joyidagi holatlarni ko'rasizlar. Mana daraxtlarga urilgan, daraxtlarda ham mana oqlab ketibdi izlarini yo'qotish uchun. Mana shuni o'zlaringiz baho berasizlar.
Gayet kodum ünlü maşını 678 jentre yedi. Kim? Ne mi böldü? Kim? Şu yordam köstettik maşını tövürladı böyle. Maşını tövürlep, eşikte ortaşıkta ilacı yok yedi. Orka eşikten bramallep, lön bilen eşikte kaytarıp, soğurup oldu, birinci yordam köstettik. Ufaitlekin, çetki organda trik yedi. Hamaya karardı. Kim? Skoruga çıkanlıkken, ne mi böldü? Unutu bilmeyiniz. Birinci narkibetke bir jentrege ortak. Jentre yedim, neksi uçuyordum. Neksi uçuyordu da. Kim skor köp koldu, kim skoru götkazdı. Kim 205 gayet oldu mu, oldudan düşüp olup gitti. 678 upay çığır geldi. Kim o razvolu tutup geldi mi, narkibetke yedim. Kim bir yerge özümüzde bollar, oğanlar gayet düşsün talap kıldı. Kaçıp gitmek için bekendi, şimdi talep kıldı ki özünüzü razbol okup gidiyorduk ki özünüzü uçakta okup olduğunu ama onu tinçlantırış bile inlemeyenler normalini köpeytirmeyenler de bollardı, bostu bostu tinçlantırdı. Kendi gitti ular. Ben size gitti skor. Assalamu aleyküm hamkas dostlar. Ömrünce yün günü 9 yıllarda üyle getirgendim. İşte ağız geçtim, bum ile gendim. Birinci maşinem, poşinem de öyle yine ki ama bollarına yugurduk köçeye. Köçeye yugurduk anzayken, belki şimdi işine avariye bölgenekken, belki Miguel Kasi'ni yokturgenekken, gayet. Ucu bollar 678. Ucu şuna belki kele yapız, açkılık tokun. Açkı toku oluyor, oğuzge maske, açkı maşine, kök maske. Kim? Şuna kele gide belki biz maşinin yopuşağımız da yapıp, ötüp kele yapız. Bir bore yaptı, maşin doldu ya, kayıt yaptı. Bore yaptı, kayıt yaptı. Onda yordan vere, pordan vere demiyor. Ucu ki bizler taptık, yopuşkenden kim? Ucu buyum kilap. Kim ne var, ne var dediğine ki, bir adam bağlar kirli de, uğruyandan dedi, ızdan dedi, 678 gaya kirli dedi, şu kuyup kirli dedi, bollar attı bir adam. Ucu şimdi, ha, ucu şimdi dediğinden ki, sıra azı yarım bolları gaya yopuştu, yarımız bolan çıkardık. Bir adam lüm bile ona akılıp çıkardığından ki, bana öktemekle bulan boktuğa, sıra azı gaya yopuşup, ketaman da yap, ketkizgen koymayıp. Şeref turistin okuru geçirdi yap. Bolan çıkardık, betlerini yuvdik. Yakşıydı, su septik, özüye keldi. Kemeni ettim, cihan öyleme işler sana. Ama zakon dedim, neyse üç korktuk. Neyse üç korktukken neyken skoru kep koyduk, skoru korktuk. Skoru korktukken neyken gayenin hoşunu ketti be karım. 678. Beğdem bunu da keyen neyken bana şerge yapıştık, hamma. Uramız hem dedik bolları bile. Kullas koymadık, yani o daruzdan aylağın keyen neyken. Üçe skoru kele yaptı da, ertte onu ne bela, onu ne bela, özlerine kıyım bela diyemekin, hamı özünü arkaya tort yaptı. Kendi ketti. Gayen arakarak ketken ekin, boşlu gayeler keldi bana, neyse. Bir, işte, Miguel Kalan yok ama, bunda maşına poşuna çetkü de yap, 678 yana kaytarın, Miguel Kalan'ı ölçürüp kele yaptı. Ölçürüp kele yaptı da, bana şerge şuna tuhtu yaptı. Tuhtum, nüme bölündü, mama koydu, ana, özlerine şerilerle yapmışken ekin, ha, nüme bölündüğün ekin, شرط تا بوی نهک نمادار نمکویاب اولر کیت دار سرازه ایکو میگل کان ویچر کیت دار مال کومگه نکن آن هستن کومگه نکن یه ماناشونه ماناشون کومگه نکن یکی چی مرت است که میگل کان یه کسی بله ما بیچاره اون یه لکیت مان این آدم مثل ازینه بر اکاسنه نشده تسارخ است نه کیم میشه آن هست که اون سه جان دلار ورکش بگم واقع شده اورام زیاد بیچاره که کویم Assalamu alaikum, hürmetli yurttaşlar. Bana 2020 yıl 11. Eylül günü. Keç saat 9 yarım. Şu 25'teyken oyunlar atrafı da. Üydeydim ben. Üydeydim. Kana kabır kattı oğaz işte. Uğurgan oğaz. 5-6 sekundan ki paşılığına oğaz işte yaptı da. Yani ben paşılığına olmadım. Moşunda babamı forlanmışsam. Uyuk oğaz çıkıyordu. Kalktı oğazı. Şimdi verildim bunu, şu kegan birinin ya bir yağmur köşünde kirlini verildi, şimdi bir tankaya koydum. Koysam bana bir maşına oğdarılgan eken, lakin oğdarılgan maşınağını tıkak oğlan eken, ucu bollar. Kirlim de şartta maşınağınızda çıktım, ukulağımız var ya da kın köşünler var ya, oğanlar var ya da, maşınağınızda çıkıp, bolaya karasam, bola sastanası yakış, normaldi. Özümün çarı yok etken yok. Lakin lüyum bilen bana bollar var ki lüyum bilen yolu açıp, O yollarda karayı o yola kısırmayken, leken çap damanı sinyeneyken. Üçte göğüden, törte göğüden sinyen. Onu avayla galalaşıp çıkarıp olduk.
Boyagi yigitdi. Chiqarib oldik, chiqarilgandan keyin mana shu yerga bolalar ustiga sir yuziga suv sepdi, bolalar o'ziga keldi. Olinglar, olinglar dedim, nari betga olib o'tdik. Nari betga olib o'tdik. Bir ravon Nexa 3 ga mindirdik. Nexa 3 ga mindirdik. U yerga masalan gay ham kelayotgan yo'q, birinchi xodim ham kelayotgan yo'q, nima bo'layotganini bir xabar ham olayotgan yo'q. Nexa 3 ga mindirdik, bu yerdan Angordan Sherobod tomon ketgan yo'lda skori kelib qoldi. Yana ravondan tushirib skoriga ortdik. Skoriga ortdik. Skoriga mindirib jo'nadik ovulga 205 gay mashinasi Saprojinan Protvizina ketdi. Lekin mana shu yerga olti bolalar aytyapti, lekin men ko'rmaganman. 678 dan xodimi birinchi izidan kelgan shu dan xodimi ekan, o'sha mashinani qurib kelgan dan xodimi. Necha raqam? 678 dedi. Biz skoriga jo'natib haydagandan bolalar bu yerga qarab yugurdi. Sherobod tomonga kelgan. Qarasak mana mashina, mana mashina, mashina to'xtadi, buni 678 to'xtatdi. To'xtagandan keyin boya gay tushdi. Razorat qilib kelgan. Ha, 5 qatundan razor indamay bu yerdan sirnani yo'qmi, indamay ketgan. Yordam ham ko'rsatilmagan. O'zicha bor ki, hech kim meni bilmaydi ham degan. 5 qatundan razorat qilgan ekan bolalar uni 50 olmış bola to'xtatib oldi. To'xtatib oldi. Sen hamma narsa sandan bo'lgan dedi. Sandan bo'lsa nima qochib ketding dedi. Kelishiga bolalar aytdi. Ey, mashinam dedi, qanday holatga turgan bo'lsa dedi, qanday kelgan bo'lsa angordan o'sha holatga keltirib qo'ygin dedi. Ha, qanday qurib kelgan bo'lsa, o'sha holatga keltirib qo'ygin mashinam dedi. Men bolalarni tegimma, tegimma, bola urmoqchi ham edi. Bu yerga uchastka bor, nozirjon bor edi. Bolalarga tegintirmay, mashinani qaytarib olib joyiga qo'y dedik. Shu mashina bilan ketgani, ketgan. Keyinchalik mana hozir eshityapman, men bo'lmaganman. Men boysunga yig'ilishga ketganman deb gap so'z chiqyapti. Agar u insonda bir iymoni bo'lsa, qalbiga ozgina bo'lsa ham, lekin to'g'ri gapni gapirsin. U ishidan qo'rqishi mumkin, lavozimidan qo'rqishi mumkin. Erta bu narsa bar oshkora bo'ladi. Ha. Bekorga bir yosh yigit borib o'lib ketdi. Bo'lgan voqea shundan. Faqat kim bo'lsa ham bo'lsa haqqatni gapirsin, haqqat bo'lsa g'arab qolsin. Biz hech kimga yomonligimiz yo'q. Assalomu alaykum. Men Jo'raqulov Eldor. Mana shu voqea bo'lgan joydan 3 ta uy narroqda turaman. Voqea kechqurun 9:40 lar atrofida mana shu yerda voqea bo'ldi. Men o'shanda do'konimning ichida kraska qilayotgan edim. Mashina tez kelib 1:40, 1:50 atrofida o'tdi. Уже 2 sekund, 3 sekund o'tmay izdan g'ayib o'tdi. Уже o'tar o'tmas mana shu yerga kelib avariya bo'ldi. Izidan yugurib chiqib keldim. Kelganimda g'ay mashinasi to'xtab, avarenkani yoqib turgandi. İki tane gayenin ikalası hem tuşup karab durgandı. Bir adam maşinanın gaz balonunu avası çıkıp durgandı için ikalası hem tuşup karab durdu. Kim abi 24 yıgası borup gaz balonunu uçurgandı ekeyin gayenin yanı oğludan tuşken gayi yanında ikisi kip yordam gekeldi ikincisi koldu rulla ikisi. Rulla ikisi kip yordam kılmadı. Fakat şu aç kilisi kip yordam kıldı. 678 idi. O'sha 678 mashinaning egasi roldagi qoldi. Munisga yordam qildi ochkili gay. Hamma chiqarib, bu yerga chiqargandan keyin gayga xalq hammasi yopishib, gayga ham sen qilding degandan keyin gaylab uje voqea joyidan ketgan ekan. Men uje bolaning ahvolini ko'rib uyga qaytganim. Bo'lgan voqea shu men ko'rgan. Assalomu alaykum mana hurmatli O'zbekiston fuqarolari. O'sha avariya bo'lgan paytda mana bizning uyimiz mana vulkanizatsiya meniki. Ballarimiz bilan ishlaymiz. Shu tormizda ovozini eshitganlar ko'chaga yugurib, men uylarim o'g'limni balisib ketib minib chiqqan bo'lsa, mashin turtib ketdim dedim, qo'rqib yugurib chiqdim. Chiqsam uje gay xodimining mashinasi to'xtab turgan ekan, beton katvoda o'rtada pikap mashinasi turgan ekan. Keyin biz yugurib keldik, biz uylariga gay bilan pikap to'qnashibdi desak, bu tarafda gaz balonda ovozi changib tutab o'tgan ekan. Keyin bo'lgan pikap bo'lgan egasi bola yugurib tushdi-da, boyagi gaz balonni yopishga yugurib ketdi. Biz kelib shuna qaradik, endi biz buni taniganimiz ham yo'q. Endi bu Sherobod yo Qiziriq tumanidanmi deb o'ylaganmiz. Kim bilsa ham inson dedik-da, kelib daraxtlarni ustidan olib, yordam qilib, hamma qarasi u ahli
Ki ben ayettim şaşmalar dedim. Bunu olup bu mu yaptı? Ki bana hamsanı uyuydan lömde olup geldirtirdik başalarına. Bana bakacağım, borlar vurup lömbelen eşikti. Koparam zamanını uzaman deyince, ucu bana ayettim yok, ol olmayımız. Tabi oğdarayı deyenden keyin, tür balonu Osman giydi. Oğdartırdık. İçiden sığırı oldu. Bolanı, bola tırı giydi. Bana sanatçıdan su çekkenden keyin, bola bir gözünü açıp özüge geldi. Geldi de manlama kıldı. Ay sen içtime kıyana hazırlar, içtime bulmaydı dedi. Upay bola tırı giydi. Şu momentte Narebet getirgen bir Nexa 3 mi, Kobalt maşinası ge, beton kağını karama karşı şerebottan keladigen yönelişe getirgen maşinge orttu bollar. Upay skoru yok idi. Şu ortgenden skoru maşinası bu taraftan geldi. Skoru maşinası ge, ayette bana, yanda hamla ayette skoru bana yengil. Var bir birinci yoldan tez kursatat dedi. O maşinadan olup skoru ge orttu. Boyagi marhum o'lgan bolani. Ortgandan keyin 205 mashinasi gay xodimi sapravojdana qilib protdvijena ketdi, olib ketdi. Shu oraga Narbetga xalq qo'zg'alib janjal boshlanib ketdi. Qarasak, boyagi gayni 678 mashinani ham bolalar oldini o'rab to'xtatib, mana bu quvgan deb bolalar ko'tarildi xalq. Uchastkavoy noziri endi qarasi u ahlini hamma bolalari toniydi paloncha jim deb to'xtatib anav qildi shu momentda boya bolani chiqargan payt endi man qarasam dokumentini bir milisa xodimi shu salafanga solayotgan ekan bunday qaradim Asadullayev Rashid o'g'li kserokopiyami diplom ekan men aytdim bu to'lagan birga tegishli men buni otasi bilan birga ishlaganman dedim keyin qarasam haqiqatdan bu Buna otası bile ben birge işleyemem. Ben naçanlıkım böyle. Keşi olakta olağına olup gitti. Olup gitti. Gayet kodumlara köbeğe de keyin kelip kaldı izliden. Avare bölgenden keyin kelip. Bana şu olak, biz birinci yoldan kürsü ettik. Bu olak tarafı koyduğunda bizde kanı kayı yaşaydı. Biz hamla karası ve aklı bana. Eğer ben eğer bu balaya tarafı koyduğunda ben hamlası gibi tadın çapını vereydim onu otasından. Doğrusu bu Kırstıman onu keyin tonup koyduğum, dokumentini öyle etken pek tonup koydum. Ben böyle geldim birden ekendim. Sen insan ya. İnsan karşılık, o başka adam bugün tadırken biz insan, var ya oradan kürsatılıyordu. Bana, eğer biz de çakırken bese bana biz bor kürgen bilgenimiz bana şu. Hakkat karar topsun, kürsün. Kim o hak bese o haklıgını açsın. Hakkat bese hakkatlıgını açsın. Bana Özbekistan fukaraları bana televizyonda geyim yorattı bana, kürsete yaptı. Yendi bana halk hamması kuvup geygen deyip bana hamma yendi ana kuvu getirtti. Yoklar bana hamma körü getirtti bulmasa geyindi. Bana başka analı köylerden video olup geldik de yaptı bana. Yok, halk ham videoyu o geldi. Aa. Yendi körgen bilgenimiz bana şundan ibaret ortaklar. Hakkat karar topsun bana kürsün. Gaz olan, Ha, kim bese yette bar kudan oldu gayem kıynalı bir ağrı, bir umurga. Dedim deyimiz, bana şu, biz de körgen, bilgenimiz bana şu, o gayemler. Assalamu aleyküm, bana şu halk türlü bölü bitirgenin sevapçısı. Bana şurada 11. in ayda, saat 9 mu, 9'dan ötken, önler atrafı da bir hadise böldü. Uyuda bitirgen yedim, şu, nımadır, bir doğuş verdi. Şu olarak çoğup kesem. Şeyde kovul, Nexa 3 rakamlı avtomaşina darakka uğrulup çapı milim ötken eken. İzleden 678 dan kodumu töktep durup hiç kanday bu bugün orada vakiyaya yordam pordam vermey inleme turgan eken. Yok, haydap gitken yok. Gayet öp batıyor arkasına turgan eken. Başım neyde bunda bir vattı. Şimdi o bütün Yine işim böylece buraya yapan, yölge yürüpen deyken buysa o gayne şükür yölge buraya bakıyor. Şartı tuğutatıp, odamlarda bu kılıp, birinci ordamını kurtartıp, halktan oldun gaye şoğullanış gerek ki. Şoğullanmay, çok açık oldu da o gaye. Özü kıyan ayıbına özü bıladık. Ha biz geldik, karasak, şunun ayı bakıyor. Benim daha önce oğlum, şu Ulfat deyken oğlum alıp çıktı. Ama tam onlar kon oğlumdu. Abi vallahi canım dedim, ha böyle daha mı anı maşı kabarım bunda, tehlike yürüttü dedim, yakışıklısın dedim.
olup çıktı. Bir yakı bir maşinge ördü. Maşingeden keyin skoru geldi. Skoru geldi. Kaytarıp ördüm olanı. Ahval çıkılıp, normal yedi çıkılıp. Şimdi dam kodumları gittim. İki de üçte dam kodumları. Bu tamam geldim. Yorgam ular tomonidan bo'lgani xalqimiz Qarasuvda xalqi hammasi yoppasiga yorilib, yopishib bir 100 kishilar bor edi cho'g'imga. 678 yil shekilli. Keyin ketib qoldi. Ketdi-da qaytib kelib Ubedga yana shunday to'xtab turdi. Eshikda hamma tomoniga tarmashib Qarasuvda xalqi og'aynimday bo'lmaydi, shu ishni qilding deganda ham endi organ xodimiga hali aniqlik kiritilmadi, qanday qila olmaysan-ku? To'g'rimi? Uni kimdir birov hali yiqildi-da ketavering. O'zlari kim desam javob beradi unga. Dedim ketdi. Shundan keyin tarqalishdi odamlar. Bizam rahbar qildida ketdi. Agar haqiqat bo'lsa, mana shu ishni yaxshi to'ppa-to'g'ri ko'rib chiqsa, qonuniy davlatimiz bor, davlat qarori amalga oshsa, gay xodimidanmi yo boshqadanmi aniqlik kiritib, shu narsani mana shu vafot etgan bolalar urug' aymoqlariga bir yordam bersangiz so'rayman. Degan voqea shu. Hammamiz insonmiz, bandamiz. Biroq birovga yomonligimiz yo'q o'rtoqlar. Bir joydan kelgan, bir joyda suv ichamiz. Iltimos adolat bo'lsa, adolat yoritishiga biz tarafdorimiz. Ha, yordam beringlar insonlar, mayli. Hurmatli kanalimizdagi ushbu holatni kuzatib ko'rib turgan O'zbekiston ahli, respublika prokurori hurmatli Shavkat Miromonovich, mana hozirgi holatda hamma video kuzatuv kameralar, yo'llardagi kuzatuv kameralari, tadbirkorlarni kuzatuv kameralaridagi videolarni oldik, hammasini taqdim qilamiz. Qolgan shu yerdagi xalq, birinchi yordamni ko'rsatgan xalqda ham olgan videolari bor, gaylarni quvib kelganini isboti mana shuncha fuqarolar guvohlik bo'lgan, yana ham hali o'nlab, yigirmalab fuqarolar ishda, o'zini oilaviy nimasi bilan yuribdi, ular ham bor. Ular ham kelib hali ko'rgan bilganlarini aytib guvohlik beradi. Hozirgacha ham mana shuncha o'nlab fuqaro guvohlik berdi. Shularni hisobga olib, hammasi gayni quvib kelgani, mashinasini nomeri, keyin Beshqo'tan Yangiobod chorahadan burilib qayrilib kelganda yo'lni mana narigi Damas turgan qismida Damas turgan qismiga burilib kelganida xalq to'xtatib olib, gayni tushirib, mashinani olib kelasan voqea joyiga, yana burib kelasanda joyiga qo'yasan, ota-onasi yaqinlari kelganda sen quvib kelib, seni aybing bilan avtohalokat bo'lganiga javob berasan deganda mana shu qishloq Qarasuvda uchastka noziri kelib to'xtatdi. O'zlaringa yomon bo'ladi, urmanglar, yopishmanglar deb xalqni to'xtatib qo'ygan. O'sha bilan gayini qochirib yuborgan. Lekin agar xalq shu yerda uchastka voy kelmaganda xalq birlashib bu gayini qo'yormar edi. Shu yerda ushlab turar edi holat bo'yicha. Hali ham shuncha kuzatuv kameralar, shuncha guvohlarni isboti yetarli bo'lsa kerak menimcha. Bunga hurmatli prokuratura hozir ishni prokuratura, tuman prokuraturasi ko'ryapti. Dushanba kuni men borib, Angor tuman prokurori Jasur aka meni ham so'roq qilgan holat bo'yicha yerda aytganman, adolat bilan ko'ring, iltimos deb. Shuncha guvohlarni ishtiroki, guvohlarni shuncha kuzatuv nimalari bo'yicha adolat bilan xulosa chiqarib, qaror bilan qilgan gayini noqonuniy qilgan harakati bir odam, bir fuqaroni o'limiga sabab bo'ldi. Bunga chora ko'rishlaringizni so'raymiz. Shu boya videoda aytganimiz Qorasuv kanalidagi ko'prikdagi video kuzatuv kameralar deganmiz. Mana shu kameralarni ham ko'tarishingizni iltimos qilamiz. Mana kamera, oling kamerani, mana tepada. Mana shu yerda ham kuzatuv kamerasi bor. Gayi xodimi shu yerdan o'tib ketib,
Bana tipadagi qayrilish razvorotdan qaytib burilib voqea joyiga yaqinlashganda ikkinchi tarafda ham kamera bor. O'sha xalq aholi gayni to'xtatib olib, gayni urmoqchi bo'lgan uchastkavoy kelib, o'zlaringa qiyin bo'ladi. Formadagi odamga qo'l ko'tarmanglar deb formadagi odamga qo'l ko'tarmanglar deb xalqni to'xtatgan. Qaytishda kamera. Sizlardan iltimos, mana shu kameralarni video zapislarini ko'tarib shuni ham olsa ish materialiga ham shuni qo'shsangizlar iltimos qilamiz. Mana qaytishida ham ko'prikda mana kamera mana key bor gay xuddiki avariyada bo'lmaganday kelib burilib guvoh bo'layotganday ustiga keldim degandan qilib burilib kelgan shuni xalq to'xtatib olib gayni mashinani aylantirib avariya bo'lgan holatga olib kelib qo'yasan qanday quvib kelgan holating bo'lsa deb aytgan. O'shanga ham bir ish materialiga qo'shib tegishli choralarni, qarorlarni qabul qilasiz deb iltimos qilamiz. Hurmatli prokuratura, viloyat, tumanimiz prokurori Jasur aka, sizlardan iltimos. Ailelerine mikrofon kılıp terbiyelerine yedim şekilde. Bunda bir oğla katta yapara razı kumunu orta diyen olamaz. Eğer yeni bulam şimdi bulam bugün de bu şey kuna halk kutarım. Bulam çok 21 yaş ki kırdı. 21 yaştan beni kurdu. Takriyan ayıbı şu keçhurun az avukat dükkanına çıkın. Ben boğayım ben. Ondan yarım saat aldım uyga çıkıp geliyorum. Bolam bir acayip insan idi. Okuyan, düşünen, namaz kon. Namazın özü için okudu. Lekin içken, çıkkanına hatta çetteklerden hem içtikanım yok. O'zidan ham so'radim necha marta. Balam bir marta og'zingga olib ko'rdingmi shu narsalar? Ayajon xato gapirdingiz. Bu xato bu. Men nimaga ichaman? Yoshligidan shu ko'chalarda bironta maslar yiqilib yursa bolamga ko'rsatib shunday bo'lishni xohlaysanmi bolam deb shularni misol qilib. O'zim o'qituvchiman. O'qituvchilik tashlab tadbirkorlikka o'tib ketganman shu sharoitda qozonsa bilan. Lekin bolamni pulga o'rgatdi. 21 yoshida kissasi 100 mingdan ortiq pul ko'rmasdi bolam. Men uni o'ynatib uchirib qo'yganim yo'q edi. Faqat damini pasaytirishga harakat qilardi. Hech kimga yomon gapirib, og'ir gapirganini eshitganim yo'q. Bilmadim bundan maqsad nima bo'lgan quvishdan. Agar quvish mumkin edimi? Meni bitta savolim shu nimaga quvdi? Yosh bola ekan-ku deb 1 km quvish kerak edi balkim. Undan keyin to'xtash kerak edi bir falokat sodir bo'lishini. Qonun odamlari bilmasa bolam qayerdan bilsin yoshlik degan qo'rqqan vahimaga tushgandir balkim. Balkim meni va otasini yegandan uni kallasiga nima fikr keldi, nima qoldi uni men bilmayman. Men bolam o'lishini bilganimda qo'rqlab o'tirardim. Bilmadim u professional shofyor emasdi, uni undaq qilib o'rtaga olib quvish darajasiga tahdid qilgan qo'rqqan qo'rqmasa bunday ish qilmasdi.
1 kilometrga to'xtamapti, 2 kilometrga to'xtamapti. Bunda qilib yugurib ketyapti. Biz to'xtaylik, shuni ushlaymiz. Numri bor, ota-onasini topaylik. Xabar qilaylik. Jinoyatga jazo bor-ku, bersin. Qanday jazo shunga tegishli bo'lsa, shuni bersin edi. Nimaga qo'ydi bo'lamni? Shunisiga javob topolmayman, savollarimga javobim yo'q bilan. Savollarimga javob topolmayman. Bilim, o'qishlariga borsin so'rasin, endi o'qishdi. Toshkent sog'liq kollejini endi bitirib birinchi kurs edi bu yil. So'rasin qanday bo'laligini, mahalladan so'rasin. Mana ikkita mahallada yashaymiz, bu mahalla bir bo'lsa, u mahalla yana ikkinchisi. Unisidan so'rasin, o'qish joylaridan, ish joylaridan so'rasin. Angor salog'ida praktika qildi, uch oy ishladi shular bilan birga. Ishlardi birontasini, bir ko'nglini qoldirgan o'zi bo'lam, shularni so'rasin. Bir ahmoqlik qilgan bo'lsa, bir ishga kechikib borgan bo'lsa, ishga ham kechiktirishga qo'ymasdim. Balam, tartibing bo'lsa, sen kattalarni ham ko'ziga tushasan. Tartibing bo'lsa, hamma joyda obro' topasan. Balam, tartib bilan ishla, seni ishing ham qonunni ishi balam. O'zim qonunchi bo'lib, qonunni buzma balam deb o'rgatib keldim shu paytgacha. Bir mast kirib keldi uyga. Aya dedi, nima deyapti dedi. Hech narsa deyotgani yo'q balam dedim. Mast so'kinaverdi, so'kinaverdi. Darvozadan kirib kelgan edi, kirib kelib qoldi. Men sizga dedi, ovozini balandlatganini qo'ymayman dedi. Yo balam dedim, men o'zim javob bera olaman, teginma dedim. U o'zima xudo shunday bo'lib qilib qo'yibdi buni dedim. Balam, qo'lingni ham tegizma, shunday chiqarib kela darvozani yopib qo'y dedi. Nima desa qilardi, tilida bo'lgani bilan uni dilida yo'q edi. Shuni ham urolmasdi uni, aniq bilam. Lekin bilmadim, maqsad pul olish bo'lganini ham bilmay qoldim. Pul olsa nomrini yozib kelsin edi. Qizimizdan misol uchun, Mahmud xo'janim bir marta radarga tushdi. Kvitansiya qog'ozi keldi, biz qayerga bordik janjal qilib. Qilgan ekan shu aybini, shtrafini to'lab berdi. Shu ayb qilibdi, shtrafni ursin edi. To'latar edi, davlatga to'lar edik shuni. Lekin bolamni bunday darajada qo'yib, shunday qilib o'ldirganiga chidolmayman. Yana qonunda odamlar kimga ishonish kerak? Kimga ishonaylik biz, kimga sevmaylik bolam? Ularni yomon ko'rmagin, ular qonun himoyachilari. Seni meni himoya qilib turibdi, orqamizda turganlar shular bolam. Ularni hech ham yomon ko'rmagin der edim. Lekin endi nima qilay, endi nima deyin? Qonun himoyachilari bolam umriga zom bo'lib turibdi, endi qayerga borib nima deb, qayerga nima deyin? Bolamni yana aybdor qilib, bir tuni noto'g'ri xabarlarni tarqatib, boshqaruvni yo'qotgan. Boshqaruvni yo'qotadi deganda qilib vahima qilgandan keyin yosh bolam, hali u mart oyida olgan edi, olib bergan edi dadasi mashinani. U professional shofer emasdi undan quvishadigan darajada. O'zimiz ham faqat urmala payda deb uni bir qattiq haydashga ham imkon berganimiz yo'q edi. Shu uchun men bitta iltimosim prezidentimizdan, shuni iltimos qilamanki, mana shu bolamni shunday qilganlarni jazosini berishini. Ertaga onalar menday yig'lab, menday mana shunday pinchanasi sho'rona bo'lib qolmasin. Meni balamdaylardi, umriga zomin bo'lmasin qonunda odamlari. Qonunda odamlari shunday ish qilsa, biz boshimizni qayerga o'raylik? Yo'l ko'rsatuvchi, qonunda o'rgatuvchilar shunday ishlarni qilsa, qayerga boraylik?
Biz ham otasiyam oliy ma'lumotli, men ham oliy ma'lumotli odam edik. Hech kimni tushunmasdan eshigimizdan biror narsa deb kelganda aytib so'maganmiz, eshitganmiz. Bolamiz aybdor bo'lsa tan olardik. Faqat qonuniy chora ko'rishlaringiz. Sorayman. Bolamni bilmadim. Qaytarib berolmaydi endi ular. Go'rdan chiqarib berolmaydi. Lekin yana qancha bo'ladi bular umriga zomin bo'ldi. Bugun ham ekan ularni ham rostmi yolg'onmi bilmadim, eshityapmiz. Yana nimaga shu paytgacha shunday odamlar shu qonun yo'lida ishlab, ichki ishlarda ishlab, shuncha odamlarni umriga zomin bo'lib yana nimaga ishlab yuribdi? Qayerga qarayapti qonun? Qonun ustuvor bo'lsa hammasini topsin, hammasini ko'rsin, har bir meni bolamga mana shunday bo'lishiga sabab bo'lgan nechta kishi bo'lsa hammasiga qonun yo'lida chora ko'rishlaringizni so'rayman. Kameralashtirilgan ko'chalar Prezidentimizni sharofati say harakatlari bilan ko'chalar kameralashtirilgan. Hamma narsa ochiq oydin. O'sha noto'g'ri xabar tarqatilganligi to'g'risidagi gaplar ham avval o'shalarga asoslanib, ijtimoiy tarmoqlar ham o'shalarga asoslanib noto'g'ri xabar berish kerak edi. Tekshirilmagan ish tizimida mana shunday xabarlar tarqatib yorishgan. Buni ichki ishlar xodimlari, prokuratura yo boshqa joy ko'rmasdan bu kameralarda o'zimni ukalarim, jiyanlarim, og'aynilarim hammasini mana shular o'zlari ko'chama-ko'cha, do'konma-do'kon, uyma-uy kirib mana shu jinoyatga sababchi bo'ldi. Nima sababdan, qanday qilib, qayerdan chiqib bordi, qaysi ko'chadan kirib, qaysi ko'chadan chiqdi, bularni hammasini o'zimiz oydinlashtirdik. 3 kungacha uni izidan hech kim so'ramadi. O'zimiz oydinlashtirib, mana shu kameralardan jinoyat ochiq-oydin turibdi. Unga hech qanday guvohdi, so'roq savoldi, hech qanday narsani foydasi yo'q. Kamerani o'zi ochiq guvoh. Men tushunmasam ham qonun tushunadi, kameralarni ko'rsin. Kim qanday yo'l bilan, qayerdan, qaysi jinoyat qilgan? Mayli, to'g'ri, bolam karantin qoidasini faqat buzgan bitta shu. Unga to'g'ri shtraf bossin edi. Necha so'm shtrafi bo'lsa, o'shanga loyig'ini. Lekin bularni ijtimoiy tarmoqdagilarga ham noto'g'ri xabar tarqatganligi uchun, ularga ham o'sha tarqatgan xabariga, noto'g'ri xabariga jinoiy javobgarlikka tortilishini ularni ham so'rayman. Ular ham jinoiy javobgarlikka tortilsin. Nima uchun noto'g'ri xabar tarqatadi? Bilsin, o'rgansin, nima uchun noto'g'ri xabar tarqatadi? Hamma narsa bolamning yo'li shunchalik ochiq ekan, o'zi o'ldi, lekin orqasidagi hamma narsa ochiq oydin bo'lib turibdi. Hamma narsa. Unda qilib surishtiradigan ham ish emas ekan. Kameralarga qarab turib shularni jazosini bersa bo'ladi-ku. Nimani kutyapti? Nimani? Nimani kutyapti? Yana bitta qonun buzilishinimi? Yana bitta bolamday bola o'lishinimi? Nimani kutyapti? Doktor Gippokrat qasamini ichadi. Ular ham qasamiyot qiladi. Qonunni buzmayman, qonun yo'lida ishlayman deb qani qasam uni.
pul ölsin, pul uchun shunday qilgan. Bolamni pul uchun qo'ygan, boshqa narsa uchun emas. Ularga pul kerak bo'lgan. Pul kerak bo'lmasa, o'shancha 10 kilometrga bora, 10 kilometrga chaqmasdi uni. Xudodan topsin. Meni shunday bolamni, gulday bolamni shunday qilib xazon qilib bo'l qilgan bo'lsa, Xudodan topsin. Xudodan topsin. Boshqa narsa deya olmayman. Faqat qonuniy chora ko'rishlari so'rayman. Nimaga qarab o'tiribsizlar? Nima kerak? Qanday isbot, qanday dalil kerak yana? Mayli. Biz nohaq bo'lsak, olib bor bizni o'g'limiz oldiga ko'minglar. Biz noto'g'ri qilayotgan bo'lsak. Biz noto'g'ri tushunayotgan bo'lsak. Qaysi tomonlar haq o'shanisini aytsin. Ming kishi guvohlik beraman deyapti bolamni shunday bo'lganligini. Ming kishi quvib kelganligini, ming kishi o'sha ikkita mashina o'rtaga olib quvib kelganliklarini, o'sha sirenalarni, galkalarni yoqib kelayotganidan, o'sha xalq ko'chaga chiqqan, hali ular o'sha Qorasuv mahallaga yetib bormasdan, o'sha ovozni shovqin surondan odamlar ko'chaga chiqqan. Ko'chaga chiqib, quvib ketib, to'sha borib urilib, shunday bo'lish darajasigacha ves ko'cha to'lib qopqora odamga to'lgan. Men davlat odami edi-ku. To'xta, shuni zini surishtiraylik. Bu kim ekan? Bir bezorimi yo bu ham bir kerakli odammi davlatga? Buni avval bilaylik qani. Endi eshityapman. Bor, topki. Qo'yib ushlab ke deb aytgan bittasi deydi. Ushlamay turib bolam qonini simirding qonxo'r. Ular ichgan bo'lgan, uni ichganligi, qayerda mehmon bo'lganligi haqida ham o'shalar ko'rganlar ham eshigidan yiqilib, o'sha mehmon bo'lgan uyda eshigidan yiqilib, o'rmalab chiqib kelayotganlarigacha ko'rgan odamlar. Undan oldin soat 3-4 larda orasida Bitta matisti xuddi shunday dedi, o'rtaga siqib olib dedi, kecha sabo aytayapti, sabo kelyapti. Yangajon dedi, bu o'g'lingiz dedi, keyin tushib qolgan ular qo'liga dedi. Abitgacha dedi, bir oq sparkda dedi, matisti dedi, o'zim ko'zim bilan ko'rdim dedi. Shunday dedi, ikkovi dedi, mana shu ikkita mashina 205 bilan dedi, 678 dedi, mana shuni o'rtaga qisib olib dedi. Ikon to'xtatib dedi, keyin bilmayman nima qildi dedi, shofyor tushirib oldi dedi. Xuddi dedi, shu holatga Jamshid tushgan ekan dedi. Nahotki shunchalik darajada. Assalomu alaykum. Hurmatli prezidentimiz. Mirziyoyev, sizdan bitta iltimosimiz, ota sifatida mana onasini murojaatini ham eshitdingiz, eshitasiz. Menimcha mana oilamizda bir mushkul bir musibat bo'ldi. 21 yoshli farzandim Asadullayev Jamshid GAI xodimlari tomonidan ta'qib qilingan holda shu o'zimizni yashaydigan Sharqgul mahallasida do'kondan oziq-ovqat mahsulotlari xarid qilish uchun chiqqanida ikkita mashinada GAI mashinalari kelib qolib, sirenalarni yoqib, baland ovozda vahimaga tushirib bolamni quvib boshlagan shu. Mana shu holatda biz boshida uni bilmadik nimadan boshlanganini, keyinchalik uni surishtirib o'zimizni og'aynlar, jiyanlar, ammo shu qavmi qarindosh, mana shu qishlog'imizdagi, mana shu tumanimizdagi fuqarolarni aytishi bo'yicha bu holatni hammasini guvohlari bor, isbot dalillarigacha bor, har bir GAI kuzatuv
kuzatuv kameralarını qayerdan kirib, qayerdan boshlangan, qayerda tugatilganligacha hamma kameralarga bularni quvganini tushirilgan holatlari, tasvirlari olingan bizda bor. Bular hammasi prokuraturaga taqdim qilindi. Body camera buni bu yana o'zlarida mana sizda tashabbusingiz bilan ham har bir YPX xodimlaridan maxsus body kameralar bo'lishi shart degan bir qarorni chiqargandingiz. O'sha bo'lmasa, u holda u gayiga to'xtama degan bir qonunni ham chiqargandingiz. U gay bilan gaplashma degan qonun. Mana shu shaxsiy o'zini maxsus mashinalarda video registratorlar ham maxsus o'rnatilgan ekan. Shularni ham prokuraturaga ham bu arzamizga ko'rsatilgan, o'shalarni ko'rib har bir holatni o'sha o'zlaridagi body camera, video registrator tasmalarini ham olib, qaytadan ko'rib bizga aniq bir anov berishlarini so'rab murojaat ham qilganmiz prokuraturaga. Endi bu holat bo'yicha o'g'lim endi qaytib kelmaydi. Mana 21 yoshda 14 iyul kuni tug'ilgan kuni edi. 14 iyul kuni uni biz mavridini o'tkazdik. Ota sifatida men, ona sifatida bizlar bir jabrda kuyib qoldik. Bir farzandimiz, o'g'limiz bor edi. Xalqqa bir sodiq bir yetuk farzand yetishtirdim deb xursand bo'lib yurgandik. Mana Toshkent Soliq kollejini tugatgandan keyin Termiz davlat universitetini iqtisod fakultetiga sirtqidan birinchi kursni mana bu yil tamomlayotgandi onlayn tartibda. Termiz shahar soliq inspeksiyasiga ishga o'zini yo'nalishi bilan ish boshlagandi, ishlayotgandi. Endi 1.5 oy bo'lgandi ishni boshlaganiga ham. Men ham bir shu O'zbekistonga bir yetuk farzand yetkazib berdik deb onasi ekamiz mag'rurlanib yurgandik. Bu holat ustiga keldik. Mana endi bu yakka mashinada quvgan, taqib qilganlarga mana shuncha, mana bugun 10-kun bo'layotgan bo'lsa, ular ko'chada yuribdi. Ular ko'chada o'zini xizmat vazifasini bajarib yuribdi. Bironta bu organ tomonidan bizda arzamizga biron javob ham berishmayapti, biron natija ham bo'lmayapti. Shunga sizdan iltimos qilib qolaman, Gen prokuraturadan iltimos qilib qolaman, Milliy xavfsizlikdan iltimos qilib qolaman. Mana shu qilganlarga o'zlariga tegishli jazosini berishingizni iltimos qilib so'rayman. Bolam hali yosh edi, 21 yoshda qo'rqoqlik qilgan, vahimaga tushgan, bunday holatga u birinchi marta tushishi bo'lgan. Shu holatni 10 kilometrgacha quvadimi? Davlatimizga hozir odamlarga mana maxsus pasport beryapti shaxsini tasdiqlovchi. Mashinalarga davlat raqami berilyapti. U hozir hamma narsa onlayn tartibida bo'lib ketgan, jarimalar ham onlayn tartibida. Uyiga pochta orqali kelsa jarimasini to'lab qo'yardik. Hech qanaqa gap so'z bo'lmasdi unga. Endi bu mashinani nomerini o'zlarini shaxsiy bazaga kiritsa, kim u, qayerdan, qaysi tumandan, kimga tegishli avtomobil, hammasi aniq oydin ravshan bo'lib turgan narsa edi. Sabab nima bo'lgan buni quvishidan biz ham shunga ojizmiz. Bizga bu xabar kelganda biz o'zi bolamiz qator bo'lganga o'tib qoldik. Iltimos qilib so'rayman sizlardan shu holat bo'yicha tegishli chora berishlaringizni iltimos qilib qolamiz. Oilamiz ham bu farzandlarim nomidan iltimos qilamiz. Shu men endi farzandimni yo'qotdim. Endi bu qaytarib olib kela olmayman. Yana bitta mana shunday menga o'xshagan oila, mana bizga o'xshagan oilalar yana kuyib qolishmasin. Bir ibrat bo'lsin degan maqsadda bu narsalarni ko'tarib chiqyapman. Iltimos sizdan, hurmatli prezidentimiz, bularga bir chora ko'rib berishingizni iltimos qilib so'rayman. Rahmat. Rahmat sizlarga. Yaxshi ketdi. Yaxshi.
Mana shu singlimni o'g'li halokatga uchraganiga, ana shu fojia sodir bo'lganiga mana shu bugun robbarosa 2 hafta 12 kun bo'ldi. 12 kun davomida biror bir davlat organi bizga yo og'zaki yo yozma tarzda mana shu chora ko'rilyapti. Mana shu ish bilan shug'ullanib, mana shu natijalarni ko'rib chiqdik yoki mana gunohkorlarni topdik deb bizga biror bir javob aytmadi shu paytgacha. To'g'risi jig'ibiyron bo'lgan ota-onani nima deb yupatishni bilmayapmiz. Ularga shunchalik endi yuragida bir og'riqli dard qoldiki, bu dardni faqat Alloh sabr bardosh bilan davolamasa, biz bandalar davolay olmaymiz. Eng yomon alam qiladigan tomoni mana shu ta'ziga kelgan ayrim odamlar aytayaptiki, aynan o'sha dan xodimlari hali hanuzgacha ko'chada o'z xizmat vazifalarini ado etyapti ekan. Buni eshitgan ota-ona jig'ibiyron bo'lmasdan qanday chidashi mumkin? Nima deyishi mumkin? Qayerga borishi mumkin? Kimdan najot so'rashi mumkin? Aynan qonunni tarafdorlari mana shu ishni qilishi bizning mamlakatimizda qachongacha davom etadi? Hech qanday tirik odam guvohni keragi yo'q hozir meni fikrimcha. Men o'sha davlatni siyosati bo'yicha talabalarga dars o'taman. Qonun ustuvorligi degan mavzumiz bor. Fuqarolik jamiyatda qonun ustuvor bo'lish kerak. Buning uchun hozir fuqarolarimizni huquqiy ongi, huquqiy bilimi, huquqiy madaniyati, huquqiy dunyoqarashi shu darajada yuksaldiki, ular hozir avvalgiday hech narsadan qo'rqmaydi. To'g'ridan to'g'ri guvohlik berishi mumkin. Lekin guvohdan ham tashqari ko'chalarimizda, jamoat joylarimizda kameralar ishlayaptiki. Kameralar, hamma tasvirlar xuddi o'sha navbatma-navbat qo'yilgandek, qayerdan boshlangan jarayon, qanday davom etgan, qayerda tugagan, hammasi tasvirga tushirilgan. Buni biz o'sha video tasmalarda, biz uyda o'tirgan joydagi ota-onasi agar kameralar bo'lmaganda butunlay bexabar bo'lgan bo'lardik. Lekin kameralar gapiryapti, kameralar bizga fikr beryapti. Kameralar bizga yo'l ko'rsatyaptiki, biz kameradagi holatlarni ko'rib chiday olmayapmiz. Nima qilishimiz kerak? Hatto ba'zi bir davlat organlariga og'zaki tarzda murojaat qilganimizda men aynan savol berdim. Sizlarning qonunchiligingizda o'sha quvish degan narsa bormi? Jinoyatchini quvish. To'g'ri, u odam o'ldirgan bo'lsa edi. U jinoyat qilgan bo'lsa edi. Hatto biron bir mayda bezorlik qilgan bo'lsa edi, agar uni quvib ushlasa, mana shu holatga keltirsa, bizning e'tirozimiz yo'q edi. Hech qanday qonun organlariga ham, davlat organlariga ham biror bir narsa deya olmagan bo'lardik. Bu bola o'zi bebosh edi, qilmishiga yarasha topdi-da, jazosini oldi-da degan bo'lardik. Afsuski, o'shanaqa bola emas edi. O'shanday qilmishga loyiq bola emas edi uchun shunchalik ko'zlarimiz qonga to'lib, yurak bag'rimiz ezilib ketyaptiki, jinoyatchilarni kechiramiz desak ham nimadir bir holat turtki bo'lyaptiki, ular kechirishga arzugulik ish qilmadi. 12 kun mobaynida birortasi, hali xalqimizda bitta ibora bor, na itiyu na mushugi degan birortasi kelib bir og'iz kechirim so'rasa bo'lardiki. Mana hozir prezidentimiz hatto yillab qamoqda o'tirganlarni afv etyaptilar. Af etish bizda tarixiy an'ana, milliy davlatchiligimiz tarixida bo'lgan. Ular na bu ota-onadan kelib kechirim so'rashni bilyapti, na ularga qonun jazo ko'ryapti. Agar bolamiz vatan uchun, boringki biror bir mamlakat hududini himoya qilish uchun qurbon bo'ldi desa, balki ota-ona sal o'ziga yupanch topar edi, taskin topar edi. Meni bolam, men shunday farzand o'stirgan ekanmanki, jasur, mard farzand o'stirgan ekanmanki, u vatanni yarog'i bo'ldi, xalqimni bir himoyachisi bo'ldi, dushmandan, xavfdan mana shu hududni ozod qildi deb yupanch topgan bo'lardi. Lekin aynan bir musichay bezarar, bir mo'min qobil bolani, bir odob axloqli bolani aynan
Men qo'rqmasdan aytishim mumkin bunday odamlarni. Bular qassob bular. Bular jallod bular. Bular prezidentimizni siyosatini to'g'ri tushunmayotgan yoki o'sha to'g'ri amalga oshirmayotgan, hatto aytishim mumkin siyosatga qarshi ish tutayotgan ana shunday odamlar bular. Bular qabiq niyatli odamlar. Mana mashina qoldi senlarga. O'lik qoldi, ota-ona bexabar uyda o'tiribdi. Bolasini kutib uyda o'tiribdi. Nima topding mashinadan qo'ygan bo'lsang? O'likni kiyimidan ustidan nima topding? Egasi qoldi ko'chada o'lik. Nima topding? Nima maqsadga erishding? Bu jarayon qachongacha davom etadi? Maqsad haqiqatan ham jarima undirish, o'zini cho'ntagini to'ldirish yoki o'shandaylar hisobiga zo'ravonlik qilib maoshiga ustama olish bo'lsa kerak. Lekin prezidentimiz unday siyosat aytmayapti bulardan. Unday talabni qo'ymayapti. Bu qachongacha davom etadi? Iltimos. Kim yupanch bera oladi bu oilaga, bu ota-onaga, bu jabr deydilarga? Kim taskin bera oladi? Men bir jigar sifatida singlimga ham yoki o'sha kuyovimizga ham hech narsa yordam bera olmayapman. Iltimos. Elim, xalqim, el xalqim boriga, qarindosh urug'lar boriga shukr. Prezidentimiz, sizlar bir taskin beringizlar. Sizlar yupanch beringizlar. İltimos qilib qolamiz.